muallimni, o'qituvchini, murabbiyni agar biz obro'yini jamiyatimizda eng yuqori cho'qqiga chiqarmas ekanmiz, mana yoshligimizda biz yo'ldan 5 metr nayraqa chiqib salom berardik muallimimizga. Hozir shunaqa bormi? Nima o'zgardi? Zaman tezlashdi, kompyuter kirdi, lekin bizni o'zligimizni, urf-odatimizni tiklashimiz kerak-ku. Nimaga shuni ma'naviyatchilar borib aytmaydi? Ey, ustozga e'tibor qilinglar, bitta ota-onaga borib, bolang oqsoqollarga salom berishni ham bilmas ekan deb aytmaymiz. Nima bilan shug'ullanyapmiz?